Bugungi sizlarga ko'rsatib bergan narsamiz bu HB Shityo'ni вообще zo'r versiyasi. Ko'ringlar bittalab, ahamiyat berib, как раз sezon keldi. Garderoblarni полностью yangilab beramiz, xudo xolisa. Bitta-bitta ko'rsatib o'tamiz. Ranglariga birinchi bo'lib e'tibor beringlar. Mana qanaqa ranglar, qanaqa рисунка lar. Mana bular har bittasi bunaqa дырка li bo'ladi. Основа si вообще zo'r HB buni. Ana обычный emas, o'zi ko'rinib turgandir. Shityo bilan shityolarning farqi bo'ladi. Mana ko'ringlar, вообще chiroyli narsalar. Nima qanaqa turda desanglar bor. Скромный xohlaganligi qora ranglar, manaqa яркий xohlaganligi розовый ranglarda, mana mentol oqli bilan вообще chiroyli narsalar. Голубой, розовый, mana шоколадный, вообще chiroyli hammasi. Xo'p, bularga mos kelgan bizada mana bunaqa bir-biridan chiroyli zo'r кружева larimiz bor. Mana кружева lar ham har xil. Bu кружева larni misol uchun mana bunaqa bundoq ranglariga, bunaqa ranglariga detal qilib qo'ysanglar juda ham chiroyli bo'ladi. Mana ko'ringlar. Detal qilib mana qo'ysanglar qanaqa chiroyli narsa chiqadi. Qora кружева larimiz o'zini mana har xil versiyalari bor. Mana bitta-bittalab har bittasini qo'ysa bo'ladi. Ko'ringlar. И xuddi shunday versiyani bunaqa oqlari ham bor. Ko'ringlar, juda ham chiroyli bir-biridan. Oqlari endi любой rangiga tushib ketaveradi. Xohlasanglar розовый ga, mana bular HBli, именно шитьё li кружева lar. Juda ham bir-biridan zo'r. Tavsiya beramiz. Kimga qaysi biri yoqsa, albatta buyurtmalar ham bemalol bersanglar bo'ladi. Доставка xizmatlarimiz bor. Ko'ringlar, skrin qilib bizga mana bu rang yoqdi desanglar, iloji boricha yaqinroqdan sizlarga mana ko'rsatib berishimiz mumkin. Mana ko'ringlar, голубой larda qanaqa chiroyli turadi. Xo'p, bu кружева mizda bunaqa крученный versiyasi ham bor. Juda ham zo'r. Buni hamma rangga qo'ysa bo'laveradi. Bir-biridan zo'r. Qaysi biri kimga yoqsa, albatta bizga murojaat qilinglar. Men Shahid edi, hammanglarni kutamiz.